Aziz dostlar, biz mana shunday tog'lar bilan o'ralgan Sentob qishlog'idamiz. Eslatib o'tamiz, bu qishloq butun jahon turizm tashkilotining o'sha qishloq turizm qishloqlar ro'yxatiga kiritilgan. Eslatib o'tamiz, bu qishloqda 500 dan ortiq oila istiqomat qiladi. Aholi soni 2000 dan ortiq, asosan aholi vakillari chorvachilik bilan istiqomat qiladi, ya'ni kun ko'radi. Bundan tashqari aynan bu yerning aholisi juda ham samimiy, juda ham oddiy, juda ham sodda va bu yerdagi mashg'ulotlar haqiqatan sizni qiziqtiradi. Aynan bugungi ko'rsatuvimiz orqali biz sizga Sentobni siz ko'rmagan nuqtalardan ko'rsatishga harakat qilamiz, chunki bu joyda turistlar, sayyohlar, mahalliy aholi vakillari kelib, maza qilib dam olsa bo'ladi. Demak, biz boshlaymiz. Sentob qishlog'i. Bu manzil haqida birinchi marta Samarqandda eshitgan edim. Ya'ni yo'n va to' tadbirida. Sentob o'zi Navoiy viloyatiga qarashli hudud bo'lib, Jizzax viloyati bilan ham chegaradosh. To'g'risini aytish kerak, bu manzilga Navoiy orqali borish sizdan 10 soat vaqt talab etsa, Jizzax viloyat hududidan borsangiz, 4 soat oldinroq manzilga yetib borasiz. Jamoa bilan yo'lga chiqdik. Avtobusda 20 ga yaqin media sohasi vakillari. Borguncha esa yo'ldagi barcha jarayonlar obyektivga muhrlandi. Sentob qishlog'iga yetishimiz bilan tor yo'laklar bilan yurib uy mehmonxonaga joylashib oldik. Shundan so'ng ishga kirishdik. Chunki siz uchun eng kreativ lavhalar tayyorlashni maqsad qilganmiz. Tog' yon bag'rlaridagi bu manzil sizning dam olishingiz uchun yaxshi maskan. Yilning 4 faslida ham ajoyib manzara kasb etadi. Demak aziz do'stlar, biz Sentob qishlog'ining markazidamiz. Aynan bu turdagi ko'rsatuvni birinchi marta qilishim, ya'ni o'sha tog'li hududlarda aholini o'rganish, umuman bunaqa turistik maskanda birinchi marta bo'lishim va to'g'risi o'zimni ham qiziqtirib qo'ydi, chunki ko'rishimiz mumkin atrof tog'lar bilan o'ralgan, bu yer yashashni o'ziga yarasha bir gashti bor, chunki ko'rib turamiz, o'sha yo'llarda, ko'chalarda, oddiy mana shu yo'lda ham bemalol chorvamollar harakatlanyapti. Ya'ni bilishimiz mumkin, bu yerdagi aksariyat aholi asosan dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullanadi. Va mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, Sentob soyini ko'rishimiz mumkin va bu soy 15 kilometrga cho'zilgan. Va aynan mana shu 15 kilometrning 8 kilometr qismida Sentob aholisi istiqomat qiladi. Nima uchun bu yerda sayyohlar kelishi kerak degan savolingizga javob berishim mumkin. Bu yerda o'sha asosan tarixda saqlanib qolgan binolar mavjud. O'sha toshga o'yilgan turli xil yozuvlarni biz ko'rishimiz mumkin va bundan tashqari bu yerda o'sha folklor jamoalari va tarixiy an'analar saqlanib qolgan. Demak, birinchi eksklyuziv intervyuni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Mana biz to'g'risi bunaqa joyda o'zimiz birinchi marta bo'lishimiz. O'zi bir qisqacha ma'lumot bersangiz, bu yerning tarixi, umuman nima uchun bu yer o'sha butun jahon o'sha turizm qishloqlari ro'yxatiga kiritildi? Qishloq Nurota tomonidan 120 km uzoqlikda joylashgan eng chekka qishloq Sentob hisoblanadi. Tomoni Samarqand viloyati bilan oxirgi chegarasi Jizzax viloyati bilan chegaradosh bo'lib hisoblanadi. Bu butun jahon butun tashkiloti BMT ro'yxatiga UNTO'niki Best Tourism Village loyihasiga kirganligi, bu qishloqning qadimiyligini saqlanib qolganligi, bu yaqin atrofda Nurota tumanimizda olis qishloqlarda ketma-ket bir katta soy, kichik soy va Sentob qishloqlari bor. Bu uchta mahallada ichida eng katta mahalla shu hisoblanadi. 2019 yildan boshlab bu qishloqda turizm rivojlanishni boshladi. Undan oldin bu yerda 2004 yildan boshlab turizmga qiziqish boshlanib, tadbirkorlar birinchi mehmon uylari qilib, hostel qilib, tashkil qilishni boshladi bu yerda.
Hozir nechta shunaqa mehmonxona uylari bor? Hozir bu yerda 20 dan ortiq mehmon uyi bor. 3 ta mehmonxona bor. Bu yerda faqat Uzmobile mobil operatori ishlaydi. Bu yerda hozirda endi Yumayas operatorini ishga tushirilyapti. Bu yerda infratuzilma suvlari tabiiy buloqdan qilingan. 2021-yil, 2022-yillarda qishloqda yo'l infratuzilmalari qaytalib, yo'llar asfalt qilib berildi. Elektr chiroqlari, transformatorlar almashtirildi. Xorijiy davlatlardan Fransiya, Italiya, Germaniya, Xitoy, Hindistondan keladi, Moldova davlatlaridan keladi asosan. Ko'proq bu yerga mahalliy sayyohlar kelmasdi. 2019-yilgacha faqatgina bu yerda mehmonxonalar, mehmon uylari faqat inostranslarni qabul qilishgan. Chet elliklar. Mana yurtimizda pandemiya bo'lganligi sababli pandemiyadan keyin aholi ichki turizm rivojlangandan keyin bu yerga ichki turizm oqimi ko'paydi. 2022-yil o'tgan yilda o'zida bu qishloqda o'ziga 500 mingdan ortiq sayyohlar tashrifi. O'shandan 8 mingi xorijiy sayyohlar. Sentobdagi tabiiy buloq, baland tog'lar va u yerdagi samimiy aholi vakillari xorijlik va mahalliy sayyohlarning ko'nglidan joy olishi tabiiy. Sababi bu qishloq bugun Butunjahon turizm tashkiloti turizm qishloqlari ro'yxatidan joy olgan. Ammo bu manzilning tarixi asosan qaysi davrga borib taqaladi? Hozir buni bilib olamiz. Qadim zamonlardan boshlab odamlar shu qishloqda shu yerda yashagan, manzil topgan. Endi bu yerni mana shu tarixiy joy deyishimizning yana bitta sababi mana shu tarixiy qadimiy joylar o'sha aholisi asosan suv bo'yiga kelib joylashadi, suvning tepasiga. Ya'ni bu ham mana shu Sentobning qanchalik uzoq tarixiy egaligidan dalolat beradi. Bu yerda qadimiy zamonlardan odamlar yashagan, nima deganda, mana o'zi teparoqqa chiqib ursangiz, o'sha qadimiy qalalar, toshlarga uyib yozilgan piktograflar, o'sha tepadagi qo'rg'onlar bunga misol bo'la oladi. Endi bu yerda asosan shu qadimiy zamonlardan asosan sug'diylar, forslar, o'sha sug'diylar, tojiklar yashagan. Mana bunga misol bo'ladi, o'sha misol hozir ham Sentobliklar bizlar o'sha sug'diy kalimalarni juda ko'p ishlatamiz. O'sha qadimiy zamonlardan qolgan misol sug'diy kalimalar, misol meg, tuman, shah, tog', yag'log'u, cho'mich, tash, kirka. Mana shunaqa sug'diy kalimalar hozir ham shu Sentob aholisi o'rtasida juda ko'p ishlatiladi. 7-asrga arablar bu yerda bosqin yurishlar uyushtiradi. Mana bu pastda Balandi Shaydon degan joy bor. O'sha yerda arablar bilan Sentobliklar o'rtasida qattiq urush bo'ladi va bu urushda Sentobliklarni juda ko'pchilik yengilib, o'sha yerda o'ldiriladi va kiyim kechagi bilan o'sha Balandi Shaydonda o'ldiriladi. O'shandan keyin demak, bu Sentob aholisi islom dinini 10-asrdan keyin qabul qiladi. Bu yerda Zardo'shtiylarning ham otash qadalari bor. Nima degani, o'sha Sentobning qo'rsida qo'rg'on degan joyga borsangiz, agar o'sha yerda shu Zardo'shtiylarning otash qadasi borligida hozir ham guvoh bo'lasiz. Keyinchalik arablar bu yerni kelib bosib olgandan keyin bu yerga islom dini joriy qilinadi va o'sha Zardo'shtiylarning otash qadalari ham jome masjidiga aylantiriladi. Hozir ko'rib turibmiz, bu yerda uylar asosan tepalikda qurilgan va ular asosan toshdan qurilgan. Bunga ham sabab bordir yoki umuman endi bu tepalikda qurilganining asosiy sababi shu tabiiy ofatlardan uyini, o'zini, shu oilasini, jonini saqlash uchun asosan yon tog'larning yon bag'rida uylar qurilgan. Demak, bu yerda toshdan qurilganining asosiy sababi Sentobda shu agar Xitoy tarixini o'qigan bo'lsangiz, Xitoy tarixida agar ma'lumotingiz bo'lsa, agar shu Xitoydagi asosiy binolar o'sha yog'och va sifoldan qurilgan. Demak, nima deganda, o'sha Xitoyda o'sha yog'och va sifol degan materiallar ko'p ishlatilgan. Endi bu yerda asosan toshdan boshqa qurilish materiali bo'lmagani uchun Sentob aholisi uylarini toshdan qurgan. O'zingiz mana shunday manzarada yashab turganingizdan xursandmisiz? Qanaqa taassurot? Albatta, juda xursandman. Bu faxlanaman. Nima deganda, bu o'sha dunyoning turistik qishloqlari ichida mana shu mening qishlog'im ham shu turizm qishlog'i bo'lgani uchun faxlanaman. Bu yerda yashash har bir kishining orzusi. Bu O'zbekistonni Shveysariya deydi. Shuning uchun men bu yerda yashashimdan juda baxtliman, xursandman. O'sha yerda ulg'ayib o'sganimdan. Qarang, mana tarixdan dars beraman dedingiz. O'z daromad qanaqa oyligingiz? Bu yerda. Mehmonlarga aytish shartmi? Demak, 3 millionga yaqin oylik olaman. O'sha bilan oilamni tebrataman. Nechta kishi yashaysizlar oilada? Oilada bizda mana o'zimda 4 ta farzandim, ayolim, o'zim, otam va onam. Yetib ortadimi yoki ayolingiz ham ishlaydilarmi? Ayolim ham kutubxonachi bo'lib ishlaydi. Bu kishi 1 800 000 oylik oladi. Keyin dadam o'qituvchilar, ish qilib shu o'qituvchilar oilasimiz. Zo'r ekan bo'lmasa. Shunday. Nomat chitiya. Nechinchi sinfda o'qiysan? 6-chi sinfda. Nimalar qilasan bu atroflarda? Mazza qilib o'ynab yuribsan-a? To'g'risi aziz do'stlar,
uzun kışlağdan ben, kışlağ merkezden ben. Lekin yaşlılığımda eşekliğimi hiç yaman görerdim. Lekin bugün aynen şu sentop kışlağına gelip, bir tane aksak emin buldum ki, aşınakta tepeliyle de, banallikle çıkan da, maşineden göre aynen bana şu ulağla suçun. Az kaltadı, bu aslında şu sayaklar için kan, jüdeyem kızıl. Aynen uzun kışlağlık bu latır bazı jüdeyem kızı yapman. Çünkü aynen bana şu atmosferanı, çırali tabiat koyunu da, beymalı ol, emin erken seyir kılış. Aynen bana şu ulağla adam gavur, başka çe keyfiyat davranışlar. Aynan qishloqdagi bitta xonadonlarni birga kirdik va ko'rishimiz mumkin mana mana shu yerdagi uylarda ham asosan yog'ochlari ham qadimdan qolib ketgan mana har birini ko'rish mumkin va bu uylarning barchasi mana shu holatda saqlanganligi bilan ahamiyatli desak adashmaymiz chunki aynan mana shu detallar bugun xorijlik sayyohlarni o'ziga tortadi mana bu yerdagi devorlarni ham ko'rishimiz mumkin barchasi toshdan qilingan va yog'ochlarga asosiy ahamiyat qaratishni so'ragan bo'lardi va mana bu yog'ochlar ham mana oynalar hamma-hammasi asosan o'sha tarixdan qolib ketgan va bu shundayligicha saqlanib qolgan. Aynan bu ham bugungi kunda xorijiy sayyohlarni juda ham qiziqtiradi va yana bitta narsa e'tiborimni tortdi. Aynan mana shu darvoza. Bu darvozani qurilganiga hozir uyni bekasi aytib o'tdilar. 350 yildan oshgan va bu narsa hattoki xorijliklar tomonidan o'sha sotiladim deb so'ralganda bular rad etgan. Assalomu alaykum xola. Yaxshimisiz? O'zbekcha bilasizmi? Qoy, nima ish qilyapsiz hozir? Yordam beraymi sizga? Mana assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi turibsizmi? Mana mikrofonimni sizga beray. Ha, necha yoshdasiz? 75 ga. 75 yosh. O'xshamaysiz 75 yosh ko'rinasiz. 75 ga kirdim. Ha, necha yildan beri bu yerda yashaysiz? Umrim bo'yi. Yaxshimi yashash bu yerda tog'ini bag'rida? Ha, yashash yaxshi. Nimasi yaxshi? Nimasi yoqadi sizga? Mana suvi yaxshi, havosi yaxshi. Mana daraxtlar, mevalar bor. Hamma narsa bor, mol bor, sigir bor. Shaharga ham chiqib turasizmi? Ha, chiqaraman. Har yil dam olishga bolalar o'p boradi. Ha. Mana Bulchur Gagaringa bordim. Nechta farzandingiz bor? 8 ta. 8 ta farzandingiz bor sizning. Qoyila. Bu yerda hozir bitta farzandingiz bilan yashasangiz kerak-a? Ha, bitta mana birinchi yosh, mana u bola uy, ikkinchi yosh. Ha, ikkinchisi. Men ikkinchiga yashayman. Ha. Bu shalg'omlarni o'zlaringiz uchun yo sotasizmi? Yo'q, o'zimiz. Ha, o'zingiz. Ikki uy belagimiz. Ha. Sizga quchoq tilayman onajon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, rahmat. Mana ko'rdingizmi, bu yerning aholisi qanchalik samimiy va ochiq ko'ngil. Bu hududdagi muhit qanday bo'lsa ham ular shu yerda yashashni yoqtirishadi. O'ziga xos mashg'ulotlari bor, shular bilan band bo'lishadi. Keling endi mehmonxona uylari haqida ham gaplashamiz. U yerdagi sharoitlarni ko'ramiz. E'tiborli jihati, bu yerdagi uylarning barchasi toshdan qurilgan. Demak, turistik qishloq aynan Sentob qishlog'i aynan shunaqa maqomni olgan va bugun bu qishloq Yunvotonning turistik qishloqlar ro'yxatiga kirgan. Endi sizda ham bizda ham bitta savol bo'lishi mumkin. Aynan mana shunaqa qishloq maqomini olish uchun unda qanaqa imkoniyatlar bo'lish kerak? Birinchidan, aynan mana shunaqa turistik qishloq maqomini olish uchun qishloqlar hududida kamida 20 ta mehmonxonalar, hostellar bo'lish kerak va bundan tashqari aynan mehmonlarga xizmat ko'rsatish uchun siz 5 turdagi xizmatlarni ko'rsata olishingiz kerak. Bu o'sha ularga taomlarni tayyorlab berish, kommunal tomonidan ularga har tomonlama sharoitlar yaratib berish va albatta sizda mana shu yerda xorijlik sayyohlarning yashash uchun barcha shart-sharoitlarning bo'lishi. Yana bitta narsa, aynan bu hududda o'sha tarixiy joylar mavjudligini inobatga olgan holda aynan mana shu hududning qadriyatlariga va an'analariga mos o'sha kichik-kichik aksessuarlarni sotadigan joylar ham bo'lishi kerak.
Bilasiz mi, bu manzildagi aholi vakillari erta tongdan xo'roz qichqirmay uyg'onadi. Chunki podani dalaga chiqaradi, kimdir sigir sog'adi, yana kimdir esa mehmonlar uchun erta tongdan issiq non yopadi. Yosh bolalar esa sumkasini ushlab maktab tomon yo'l oladi. Demak aziz do'stlar, biz Sentob qishlog'ining eng zo'r joylaridan biridamiz. Ya'ni ko'rishimiz mumkin atrof tog'lar bilan o'ralgan, haqiqatan ham mazza qilsa bo'ladi. Va aynan siz tepalikka, ya'ni Sentob tepaga chiqishingiz uchun mana shunaqa zinalar ham bor va mana shunalardan ko'tarilib, hozir tepadagi atmosferani birgalikda ko'ramiz va zinani sanaymiz. Qani nechta zinadan biz tepaga chiqar ekanmiz? Ketdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Albatta atmosfera juda ham chiroyli, hamma mazza qilsa arziydi. Umuman olganda yurtdoshlarimiz kelib dam oladigan va albatta tabiatdan bemalol bahramand bo'ladigan joy desam adashmayman. Mana ko'rishimiz mumkin. Mening ismim Amirdin. 3-sinfda o'qiyman. Shu qishloqda turishni yaxshi ko'raman. Men ertalab qo'ylarim bilan mollarimni qo'yib yuboraman. Kim choyimni ichaman, darslarimni qilaman, maktabga boraman. Katta bo'lsam askar bo'lishni xohlayman. Bobo boshim olishimni xohlayman. Men qishlog'imni yaxshi ko'raman. Havosi toza. Demak aziz do'stlar, bir necha daqiqa davom etgan ko'rsatuv orqali biz sizga Sentob qishlog'ini boshqacha rakursdan ko'rsatib berishga harakat qildik. Chunki aynan bu qishloqning atmosferasi, undagi odamlarning xarakteri, kayfiyati juda ham ajoyib. Va bitta narsani shu yerda ta'kidlab o'tishimiz kerakki, yana atrof tog'lardan o'ralgan va mana bu yerda siz o'sha qadimdan qolgan uylarni ham ko'rishingiz mumkin, bir necha yuz yil bo'lgan, undan ham ortiq bo'lgan, chunki dastlabki Sentob aholisi aynan mana shu tepaliklarda istiqomat qilgan. Va bilasizmi, bugungi kunda O'zbekistonda mana shunaqa tog'lar orasidagi ajoyib qishloqlar, ya'ni o'ziga xos an'analari saqlanib qolgan qishloqlar juda ham ko'p va har doim biz aynan o'zimizning ko'rsatuvimiz orqali mana shunaqa joylarni kashf qilishda davom etamiz. Agar bu ko'rsatuv ham sizga yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Xalqaro press-klub jamoasi turizm bilan bog'liq mana shunaqa kashf etilmagan hududlarni sizlarga ko'rsatishda davom etadi. Salomat bo'ling.